Bruce 90'ın savol ya karayımız Krypton kerede bozlar da düşmesem. Kaysa modda bunu araştırılgende yani normalim kanakadır modda. Zıçligi 1.25'ge teng bo'libdi. Zıçligi 1.25 degani 22 tur litre ko'paytirsam, yo harorat ham bor ekanda 65 gradus. Shu uchun molar massasini topib qo'yganmiz, yaxshi. Molar massa teng R RT taqsim P. Zıçlik 1.25 R 8.31 ga teng. Temperatura 273-65 ni qo'shamiz. Bosim berilmagan normal sharoitda bo'lgan bo'lishi kerak adashmasam. Temperatura 273-65 ni qo'shishim kerak. 273-65 ni qo'shadigan bo'lsam 138 ekan. 138. Topa oladigan bo'lsam mana shu gazlarning molar massasi kelib chiqadi, ya'ni o'rtacha molekulyar massasi. 8.31 238 1.25. Uchalasini ko'paytirdim, bo'ldim 1.25 ga. Hisoblasam 34.65 ekan. O'rtacha molekulyar massasi 34.65 kelib chiqdi. Ya'ni mana shu ikkita gazning o'rtacha molekulyar massasi 34.65 ekan. Ana endi savol tug'iladi. Buni qanday qilib topamiz? Boshqa hech narsa yo'q bizda. O'rtachasi 34.65. Bittasi 34.65 dan katta, bittasi 34.65 dan kichkina bo'lishi kerak. Kriptonni molar massasi bizda 84. Kriptonni molar massasi 84, bu 34.65 dan katta. Demak bu mana bu 34.65 dan kichkina bo'lishi kerak. 34.65 dan kichkina bo'lgani bitta mana bu adashmasam 12 3 15, 15 ga 14, 29 31. 31 bo'lgan gaz bitta mana shu. Qolgan hammasi 34.65 dan katta. Buni qo'ysam 44 bo'ladi. 44 bilan 84 o'rtachasi 34.65 bo'lmaydi. O'rtacha molekulyar massada ikkita gazning bittasi katta, 34.65 dan bittasi kichkina bo'lishi kerak. Kichkinasi faqat bitta javobda A javobda bor. Qolgani katta. Qolgani hosil qila olmaydi. Demak javob A.